kundan ertadan kelsangiz 200 ta sovg'a bor ekan. Aron rayonimizda bilasizlar, eski Payshanba bozori oldi shunaqa magazinlar yo'qoldi. Bu yerda hozir 2 do'st degan katta detskiy kiyim sotadigan magazin ochilibdi. Sizlarga shuni obzoriga kelganmiz. Bu yerda birinchi kundan ertadan kelsangiz 200 ta sovg'a bor ekan. Kim savdo qilsa, shu sovg'adan olib ketadi. Mana ichkariga kirib oldi akalar. Akalar bu videoga befarq bo'lmanglar. Baxtli bo'linglar. 200 ta sovg'a bor. Tanishlarga tirs jo'natib o'rasizlar. Sizlarga ponni obzor qilib ko'rsatamiz. 1 yashardan boshlab 16 yashargacha kiyimlarimiz bor. Bu tovarlarimiz original tovar bo'lib, ko'ryapsizlar, yosh chachchi qizchalarimiz shunaqa o'zini taqinchog'i bilan mana bolalarga shunaqa chiroyligina trikolarimiz bor. Bundan tashqari mana bahor keldi, bahorga mana shunaqa chiroyli bolalarga kiyimlarimiz bor. Maktab sezoniga ham juda zo'r ketadi. Bundan tashqari mana krossovkalar xudoda turlari bor. Bahor sezonida bu yilgi moda bo'lgan krossovkalarni olib kelib qo'ygan. Bu joyda tovarlar hammasi original, sifatli tovarlar. Mana yosh bola, chaqaloqlarga ham shunaqa chiroyli, qarang, ichida bitta pampersi bilan kiyim-kechaklar, bundan tashqari shunaqa so'mkalar ham bor ekan. Bu joyimiz lokatsiyasidan bilasizlar, eski Payshanba bozor bu tomondan ham kirsangiz bo'ladi. Bu tomondan ham eshigi bor. Bemalol kelib shu yerda savdo qilib ketsangiz bo'ladi. Bu joyimiz lokatsiyasi Bor maktabdan, ya'ni Patar mahalliga burilgan joy bor. Ya'ni eski Payshanba bozor bor. Bu yerda orqa tomoni bor. Lokatsiyani yaxshi tushunib olinglar. Bu Payshanba bozorida ichki tomonidan ham kirsangiz bo'ladi, bu tomondan ham kirsangiz bo'ladi. Bahor sezoniga mana futbolkalar, mana bolalarga turlaridan bor. Qizlarga ham bor. Bu yoqdan bundan tashqari mana trikolar ham bor. 100 marta eshitgandan keyin 1 marta kelib ko'rib, sovg'adan, padarkadan olib keting.